Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Kanalimiz mehmonlari, bugungi videomizda ratan stol stullarni eng arzon ishlab chiqarish sexiga yetib kelganmiz. Bu yerda ratan качели lar bor ekan, ratan stol stullar bor ekan, har xil fasonlarda bor ekan. Ya'ni bir komplekt olsangiz ham, 10 komplekt olsangiz ham Samarqandgacha доставка si mutlaqo tekin bo'lar ekan. Manzillarimizga kelib o'tadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Buvayda tumani Dehqonobod, ya'ni Kominterndan bo'lyapti. Videoga bittadan like bosib tursalaring, usta akamizdan to'liq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu Aka, alaykum. Hormanglar, charchamayapsizlarmi? Bir boshdan boshlayveramiz, a bo'lmasam, a? Aha, bir boshdan Chiroyli qilib mana boshlaymiz. terib qo'yibsizlar. Nechi pul qilyapmiz endi качели larni? Xo'p. Stol stullarni deganimiz. Deko fasonga keladigan bo'lsak, aka, 4 kishiligimiz 1 800 000 so'm, доставка si полный tekin Samarqandgacha. Bu brend o'zlaringnikimi? Brend o'zimizniki. Xo'p, 6 kishiligimiz, aka, 2 300 000 so'm, Samarqandgacha доставка si tekin. 8 kishiliklarimiz, mana bu yoqda 8 kishiliklarimiz bor. Bularimiz 3 300 000 so'm, Samarqandgacha доставка si tekin. Nega? Xo'p, bu yoqda Rangini farqi yo'q, a? Rangini Xohlagan farqi yo'q. Мокрый, Xohlagan jigarrang rangidan bor. Мокрый, коричневый, jigarrang, полный mikslarimiz ham bor. Bu yoqdagilar ham bir xil, a? Hammasi deko, a, Albatta, bu yoqda. hammasi Sakkizta, deko. to'rtta, mana shunaqa Sakkiztalik, chiroyli. to'rttalik, oltitalik hamma rangidan bor. Bo'ldi. Xo'p, bularga keladigan bo'lsak, aka, bularimiz deko komfort. Xo'p, bularimizni oltitaligi 3,5 million so'm. Sakkiztaligiga keladigan bo'lsak, bularimiz 4,5 million so'm. Bu yoqda Izabellalarimiz bor, aka. Xo'p, Izabellalarimiz to'shakchalari ichida, hamma yo'g'i ichida bo'ladigan, aka, 5,5 million so'm oltitaligimiz. И sakkiztaligimiz bor, aka, sakkiztaligimiz 7,5 million so'm, доставка Samarqandgacha Ya'ni tekin. mana shu ko'rinishda bo'ladi. Albatta, mana shu to'shakchalari. ko'rinishda to'shakchalari bilan bo'ladi, chiroyli. Hozir bu yerda oltita ekan, sakkiztaligi bo'lsa 7,5 million dedingiz. 7,5 million so'm qilib beramiz. Xo'p, bu yoqda yana dumaloq fasonda bor ekan. Ularni ham bitta Albatta, ko'rsatib dumaloq o'taylik, aka. fasonda bo'ladi. Xo'p. Xo'p, bularimiz, aka, dumaloq fasonda bo'ladi. 6 kishiligimiz xuddi shularimiz oltitalik dekolardan 400 ming so'm farq qilib qoladi. Shu dumaloq nimasida farqi bo'ladi. Bularimiz 4 kishilik mana mikslar. Мороженое xonalarga bo'ladigan fasondan, aka. Zebra rang. Bu yoqda cheklanmagan miqdorda полный hamma variantimizdan bor. Ko'rib turibsizlar, do'stlar, juda ham chiroyli qilib taxlab qo'ygan, ya'ni sifatli mahsulotlardan ishlatishadi. Mana shu ratan seriyalari bo'ladi. Bu rezinka bo'lib rezinka emas, aka, plastmassa bo'lib plastmassa emas, yaqin o'ta baquvvat narsa bu. Seriyalarimiz juda baquvvat, Erondan keladi seriyalarimiz. O'zimizda ishlab chiqariladi. Tortib, uzib, qishda ham, yozga ham, issiqqa ham, sovuqqa ham chidamli bo'ladi. Hammasi. Hozir videoni boshida aytib o'tdim, bir komplekt olsangiz ham, 10 komplekt olsangiz ham доставка si mutlaqo Samarqandgacha tekin deyildi, aka. Albatta. Xo'p, bu yoqda mana качели lar. Качели larimiz. Bular 2 500 ming sotilganda sezonida. Albatta, 2 500 ming, 2 milliongacha sotilgan качели larimiz 1 800 ming so'mdan Samarqandgacha доставка si mutlaq tekin. Xohlagan rangidan bor. Rangiga narx ta'sir qilmaydi. Yo'q, umuman ta'sir qilmaydi. Qanchagacha Hammasi bir ko'taradi xil bu? narxda. Narxi ko'tarish qanchagacha? Ko'tarishi 250-300 kilogacha ko'taradi bemalol. 250-300 Kishilik kilogacha качели ko'taradi. Aha. Gap yo'q. Manzilimizni yana bitta o'zingiz Manzilimiz tushuntirib o'ting. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Dehqonobod qishlog'i, ya'ni Kominternda bo'ladi, aka. To'lovlar qanaqa bo'ladi? To'lovlar yetib borgandan keyin mahsulotni qabul qilasiz и keyin to'lovni amalga oshirasiz. Xohlasa yetib borgandan, xohlasa oldindan. Xohlasangiz naqd ko'rinishda, xohlasangiz karta. Gap yo'q. Akalarimizni mehnatiga bittadan laykni bosib, arzon stol stullar ulgurib qo'yinglar, do'stlar. Gruppalarga, tanishlarga tashlab qo'ysalar, kimgadir manfaatli bo'lib qoladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bo'ldi.